Tarix davomida ko'plab olimlar va tafakkur egalari inson tabiatining qorong'u tomonlarini tushunishga harakat qilgan va ulardan biri Niccolo Machiavelli. 16-asrda yashagan bu italiyalik siyosatshunos ko'plab bahsli g'oyalarni ilgari surgan. Uning fikricha, hokimiyat dunyosida moral, ya'ni axloq va rahm-shafqat doim ham asosiy mezon bo'lavermaydi. Machiavelli insonlarning ideal holatda emas, ular aslida qanday bo'lsa, shunday tasvirlashga harakat qilgan. Ya'ni uning fikricha insonni tub-tubida o'z nafsiga qullik va manfaatlariga tobelik bor. Va u yana aytadiki, hokimiyatni saqlab qolish uchun inson sovuqqon va hisob-kitobli bo'lishi kerak. Tarix shuni ko'rsatadiki, davlatlar o'rtasidagi ittifoqlar uzoq davom etmagan. Chunki global siyosatda do'stlikdan ko'ra manfaatlar ustun turadi. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, Niccolo Machiavellining fikrlari bugungi kunda ham inson va hokimiyat o'rtasidagi munosabatlarni tahlil qilishda muhim yondashuv deb qaraladi. Machiavelli yashagan davrlardan keyinchalik bunday sovuqqon fikrlash psixologiyada Machiavellinizm deb atala boshladi va u inson xulq-atvorini murakkab va qorong'u tomonlarini tushuntirish uchun ishlatiladi.